qanaqa tartibli insonlarga imtiyozli kreditlar berilmaydi. İmtiyozli kreditlar guruh nogironi bo'lsa, ya'ni muomalaga layoqatsizlik, ishga ish qobiliyatiga layoqatsizlik bo'lsa, aksariyat vaziyatlarda borganimizda banklarda limit tugab qoldi degan holat bo'ladi. O'zi shunaqa rostdan shunaqa bo'ladi. Yo'q, banklarda limit tugab qoldi degan holatlar bo'lmaydi. Hokim yordamchilari tomonidan hozir imtiyozli kreditlar 14% kredit, to'g'rimi? Shunday. Hozir bir turga kiradi. 14% kreditni qancha muddatda olish mumkin? Necha kunda? Keyin qancha muddatda? Ariza topshirganingizdan keyin hokim yordamchisi tavsiyanoma beradi. Aholidan kelgan savollar. Assalomu alaykum. Xotin-qizlarga beriladigan ta'lim krediti haqida sirtqi yo'nalishdagilarga ham beriladimi va qanday tartibda? Ta'lim kreditini sirtqisiga ham beriladi. Ya'ni imtiyozli bo'ladi. U ham o'sha yana bitta savol. Assalomu alaykum. Meni savolim Markaziy bank tomonidan Xalq bankida berilayotgan 20 yillik kredit, ya'ni xo'jayinim nomida uy bor. Uyni garov qilib 18 foizlik kredit olsak bo'ladimi meni nomimga? Assalomu alaykum. Bugungi kunda aholimizdan kredit masalalari bo'yicha kelib tushgan savollarga javob olish uchun ayni daqiqalarda biz Andijon viloyati Markaziy bank bosh boshqarmasiga keldik. Bugun barcha savollarimizga javob olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Avvalo taklifimiz rad etmaganligiga minnatdorchilik bildiramiz. Bevosita savollarga o'taman. Ko'plab aholidan kelgan savollar bor, murojaatlar. Shu bilan birgalikda o'zimiz tayyorlagan savollar. İmtiyozli kreditlar tartibi qanday? Yaxshi fikr o'ylayapsizlar. İmtiyozli kreditlar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 31 yanvar kuniga 39 sonli Prezident qarori bilan bu yilgi imtiyozli kreditlar Andijonimiz uchun 1,1 trillion miqdorda kredit mablag'i ajratilishi belgilangan. Bu kreditlarda asosiy 53% avvalgi yillarda ajratgan kreditlarimizni qaytgan qismidan, qolgan qismi vakolatli banklarda o'z mablag'idan va qo'shimcha ravishda tiklanish va taraqqiyot jamg'armasini mablag'lari hisobidan ajratiladi. Ya'ni imtiyozli kreditlarga keladigan bo'lsa, imtiyozli kreditlar o'sha qarorga asosan 14%dan 3 yilgacha bo'lgan muddatda 6 oylik imtiyozli davri bilan ajratiladi. Ba'zi holatlarda 7 yilgacha ham ajratilishi mumkin, ya'ni qishloq xo'jalik texnikalariga, issiqxonalarga, shu nimalarga ajratiladi 7 yilgacha. Hozir imtiyozli kredit turlarini necha turi bor, misol uchun? 3 xil, 4, 5 shunaqa turlar bor. Imtiyozli kreditlar o'zi asosan bitta oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturi bo'lib ishlab chiqilgan. O'sha dastur ichida 7 ta yo'nalishi bor. Ya'ni fermerlar kengashining jamg'armasidan bo'ladi, hunarmandlar uyushmasini orqali, keyin undan tashqari bandlikka ko'maklashish jamg'armasi, mahalliy hokimliklarda o'zining resurs hisobidan ular nimasidan, keyin xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan shunaqa dasturlar, alohida dasturlar bor, lekin hammasi bitta oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturini ichiga kirib ketadi. Ya'ni bitta dastur hisoblanadi. Qanaqa tartibli insonlarga imtiyozli kreditlar berilmaydi? İmtiyozli kreditlar guruh nogironi bo'lsa, ya'ni muomalaga layoqatsizlik, ishga ish qobiliyatiga layoqatsizlik bo'lsa berilmaydi. Keyin ya'ni aniga aqliy nosog'lom insonlarga berilmaydi. Ruhan nosog'lom. Aqliy ruhan nosog'lom fuqarolarga berilmaydi. Keyin 18 yoshdan kattalarga beriladi, bo'ldi. Voyaga yetmaganlarga berilmaydi. Voyaga yetmaganlarga berilmaydi. Aksariyat vaziyatlarda borganimizda banklarda limit tugab qoldi degan holat bo'ladi. O'zi shunaqa rostdan shunaqa bo'ladi. Yo'q, banklarda limit tugab qoldi degan holatlar bo'lmaydi. Hokim yordamchilari tomonidan limit tugab qoldi degan holatlar bo'lishligi mumkin. Ya'ni hokim yordamchilariga 1 yillik uchun o'sha 1,1 trillion har bitta MFA'ga hokim yordamchisiga alohida-alohidadan limit ajratilgan. Ya'ni o'rta hisobda 1 milliarddan bitta mahallaga tushganda biz hozir viloyatimizda 894 ta mahalla fuqarolar yig'ini bo'ladigan bo'lsa, har bittasiga bittadan hokim yordamchisi bog'langan. O'sha hokim yordamchilari o'zlariga limit ajratilgan. O'sha limitlar yillik taqsimot qilingan, ya'ni har oyga oyma-oy taqsimot qilingan.
o'sha taqsimotga asosan hokim yordamchisining tavsiyasiga asosan imtiyozli kreditlar ajratiladi-da. Shuning hisobiga endi hokim yordamchisi kimga nima berishligini o'zi hal qiladi. Tavsiyanoma berishligini. Demak, mahalladan kelib chiqqan holatda hamma narsasi o'rganiladi. Mahallada yashayotgan fuqaroda o'sha nima joyida sharoiti bormi, haqiqatda shu tadbirkorlik bilan shug'ullanish imkoniyati bormi, uni malakasini o'rganib turib, keyin tavsiyanoma berishlik kerak bo'ladi. 14% hozir imtiyozli kreditlar 14%lik kredit, to'g'rimi? Shunday. Hozir bir turga kiradi. 14%lik kreditni qancha muddatda olish mumkin? Necha kunda? Keyin qancha muddatda? Arizada topshirganingizdan keyin hokim yordamchisi tavsiyanoma beradi. O'sha tavsiyanoma bergandan keyin bank bilan kredit shartnoma imzolanadi. Ya'ni bank kredit shartnomasini 3 kun ichida tuzish kerak. I tuzib turib imzolab qo'yadi. Endi u yog'i fuqaroga bog'liqda. Agar fuqaro 1 kun ichida kredit shartnomasini imzolab, undan keyin ta'minot shartnomalari, ya'ni ta'minotchi bilan oldi-sotdi shartnomalari ta'minotchi uyiga olib kelib qo'yib bergandan keyin hokim yordamchisi dalolatnoma tuzadi. Hokim yordamchisi dalolatnoma tuzgandan keyin 3 ish kunida bank ish kunida kirib chiqadi. Demak 3 ish kunida 3% kredit olish mumkin. Ha, 3 ish kunida kredit nima shartnomani imzolaydi, 3 ish kunida kirib chiqarish nima ta'minlanadi. Aholidan kelgan savollar. Assalomu alaykum. Xotin-qizlarga beriladigan ta'lim krediti haqida sirtqi yo'nalishdagilarga ham beriladimi va qanday tartibda? Ta'lim kreditini sirtqisiga ham beriladi. Ya'ni imtiyozli bo'ladi, u ham o'sha foizsiz bo'ladi. Bu yildan prezidentimiz qaroriga asosan xotin-qizlarni o'qishini qo'llab-quvvatlash maqsadida imtiyozli kreditlar ajratish belgilangan, ya'ni ta'lim kreditini oladigan bo'lsa, foizini to'lamaydi, foizi jamg'armadan qoplab beriladi. Nimasini? Faqat tanini o'qishni bitirgandan keyin 7-chi oydan boshlab to'laladi. Agar nima bo'lsa, sirtqi ta'limga kirgan bo'lsa, nimaga? Oliy ta'lim muassasalariga kirgan bo'lsa. Yana bitta savol. Assalomu alaykum. Mening savolim Markaziy bank tomonidan Xalq bankida berilayotgan 20 yillik kredit, ya'ni xo'jayinim nomida uy bor, uyni garov qilib 18 foizlik kredit olsak bo'ladimi meni nomimga? Xo'jayinim davlat ishida ishlaydi, men esa ishlamayman. Ishsiz fuqaro bo'ladigan bo'lsa, kredit ajratilishi u davom, ya'ni bankda riski bor-da, u risklar hisoblaydi, keyin O'zbekiston Respublikasini bank va bank faoliyati to'g'risidagi qonunda kreditlar ta'minlanganlik foizlilik va muddatlilik asosida chiqarildi. Endi u ta'minlanganlik qismiga kirmay qoladi. Ta'minlanganligida bir qismiga kiradi, ya'ni uyda garov qo'yyapti-yu, lekin uni to'lov qobiliyati yetmasligi mumkin-da. Shuning hisobiga unga kredit ajratish imkoniyati nima bo'lmaydi. Eng keyin turar joyda garov qo'yish mumkin emas, banklar imini turar joylarda olishmaydi. Agar o'zini turar joyi bo'lsa, boshqa alohida hech kim yashamaydigan turar joy bo'lsa, uni garovga olishligi mumkin. Garov sifatida olish mumkin. Garov sifatida olish mumkin. Yana bir savol. Assalomu alaykum. Men ishlab chiqarishim bor, 20 million kredit olib boshlaganman. Shu ishimni kengaytirmoqchiman. Yana kredit olsam bo'ladimi? Kredit qarzim hech qancha qolmagan. Agar imtiyozli kredit, mana shu oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida imtiyozli avval imtiyozli kreditdan foydalangan bo'lsa, endi bundan keyin tadbirkor sifatida olishligi mumkin. Sababi oldingi davrda fuqaro bo'lib olgan, endi o'zini yo'lga qo'yib, 3-4 ish o'rni yaratib, endi o'sha jarayonni yana kengaytirmoqchi bo'lsa, endi bundan buyog'iga tadbirkor sifatida faoliyatni amalga oshirsa bo'ladi. Endi u yerda prezidentimiz 39-chi sonli qarorida har bitta kredit olgan fuqaro o'z-o'zini band qilish nimasi yo ro'yxatiga qo'shiladi deb belgilanganda, endi u o'zini o'zi band qilgan hisoblanadi. Endi bundan buyog'iga endi o'zini o'zi emas, endi qolganlarni band qilishligi mumkin bo'lyapti-da. Shuning hisobiga tadbirkorlik qilib faoliyat yuritsa bo'ladi. Tadbirkorlik uchun qanaqa turdagi kreditlar ajratiladi unda? Masalan, uchun tadbirkor tikuvchilik faoliyatini olib boryapti-da, ya'ni kengaytirmoqchi, 5 ta ishchi kuchini yaratmoqchi-da, olmoqchi. Xuddi shu dastur doirasida imtiyozli kredit olsa bo'ladi. Ha, ya'ni imtiyozli kredit olsa bo'ladi. Imtiyozli kredit olsa bo'ladi. 300 million so'mgacha, shu 14%dan 3 yil davriga 6 oy imtiyozli davr bilan bo'ladi. Hozir garov asosida bo'ladimi? Garov asosida bo'ladi. Ya'ni garovga mulk yoki
avtotransport vositasi qo'yishlik kerak bo'ladi. Davlat tomonidan beriladigan kam foizli, ya'ni 17-18% ipoteka kreditlari resurslari qachon boshlanib, qachon tugaydi yoki yil davomida bo'ladimi, deb savol berishgan. Ipoteka kreditlari bo'yicha 17-18% ajratilgan kreditlar asosan O'zbekiston Respublikasining ipotekani qayta moliyalashtirish kompaniyasi tomonidan amalga oshiriladi. O'sha kompaniyaning resurs hisobidan bo'ladi. Bu yil davomida davom etib ketaveradi. Endi qaysidir bir bankka tushmagan holatlar bo'lishligi mumkin, lekin boshqa bankka murojaat qilsa bo'ladi. Hamma bankda pashli bir xilda tizimda bo'ladi. Demak, yil davomida muammosiz kredit olishligi mumkin bo'ladi. Subsidiya tartibida ham agar qisqacha qanday olish mumkin? Subsidiya tartibida ajratiladigan kreditlar bo'ladiga keladigan bo'lsak, subsidiya asosan kam ta'minlangan oilalarga yoki uy joyga muhtoj oilalarga ajratiladi. O'sha subsidiya xabarnomasi olgan fuqarolarga davlat tomonidan 32 million so'm miqdorida boshlang'ich to'lovini qilib beriladi. Qolgan 5 yil davomida foiz to'lovlarini 10% punktdan 6 qismi, ya'ni 17%dan kredit oladigan bo'lsa 7% qismini davlat tomonidan qoplab beriladi. Hozir subsidiya tartibida necha foizini to'lab beriladi davlat tomonidan hozir? 32 milliongacha boshlang'ich to'lovini, 32 milliongacha boshlang'ich to'lovini to'lab beradi va 5 yil davomida 10% punktdan 6 gan qismini, ya'ni 7% to'lab beriladi 5 yil davomida. Demak, uni ham imtiyozli davri bor. O'sha imtiyozli hisoblanadi. Endi uy joyda qiymati 380 milliondan oshmasligi kerak bo'ladi. Ya'ni o'shunda subsidiyaga tushadi. Agar 380 milliondan ortiq miqdorda uy joy qiymatida qiymatlangan bo'lsa, o'rtadagi farqni fuqaroning o'zi to'lashligi kerak bo'ladi. Kreditlar ajratilish tartibi bo'ladiga keladigan bo'lsa, kreditlarda 15% oldindan to'lov bo'ladi. Ya'ni 380 millionlik uy joy oladigan bo'lsa 15% 57 million bo'ladi. 57 millionda 32 millioni davlat tomonidan qoplab beriladi, qolgan 15 millionni fuqarodan o'zi qoplashlik kerak bo'ladi. Boshlang'ich to'lov sifatida. Qolgani shu 20 yilga 17%dan kredit ajratiladi. Endi bu yerda bitta narsani hisoblab o'tib ketish kerak. Ya'ni fuqaroda kredit tarixi yaxshi bo'lishligi kerak, keyin to'lovga qobiliyatliligi bo'lishi kerak. Davlat ishida ishlashi davlat ishida yoki korxona tashkilotlarida ishlatsa bo'ladi. Hozirda prezidentimiz 51 sonli farmoni bor. O'sha 51 sonli farmonga asosan rasmiy daromadga ega, lekin rasmiy daromadga ega bo'lmaganlarga kredit ajratish tartibi qo'llaniladi. Ya'ni unda hisoblanadi, ya'ni ijara to'lovlari yoki plastik kartasida pul aylanmalarini hisobga olish imkoniyati yaratilgan shunda. Ijara to'lovi degani qanaqa? Ya'ni o'sha uyda ijara, masalan, uy joyga muhtojku. Kimindir uyda ijarada turuvchida, rasmiy ijarada turgan yoki hozirgi holatlarda ba'zi holatlarda ko'ramiz, noqonuniy ijarada ham turgan holatlar bo'ladi. U rasmiy ijarada turgan bo'lsa, o'sha ijara to'layotgan ijara haqqini hisobga olib turib, shu daromadligini keltirib chiqarish bo'ladi. Yana bir savolim, men ikkinchi guruh nogironiman, xotinim og'rib turadi. 2022 yil 8 million kredit olganman. 2 yilga hozir pensiyamdan to'lab kelyapman. Agrobank 28% kredit olishimni aytishgan, o'zimga qarashli borlar. Lekin men aldanib qoldim. Hozir o'zim to'layapman. Uyimga tovuq qilmoqchi edim. Hokim yordamchisiga aytganman. Bunga kredit olib bo'lmayapti, deyapti. Kreditingiz bor ekan, deyapti. Shunga qanday maslahat berasizlar? Kredit olib ko'zlagan ishlarimni qilsam bo'ladimi? Agar bu fuqaro kredit olib, u pulda o'ziga tegmagan bo'lsa, ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilishlik kerak, ya'ni aldanib qolganligi bo'yicha. Agar kredit tarixi yomon bo'lib qolgan bo'lsa, qayta kredit olish endi 3 yilgacha imkoniyati yo'q. Agar holat bo'lsa, shunaqa. Men tushunishim bo'yicha kredit tarixi agar yomon bo'lsa, majburiy ijroga chiqib ketgan, shuning evaziga qaror ro'yxatga qo'shiladi shuni. Tushunishim bo'yicha shunaqa to'g'rimi? Yo'q, mana imtiyozli nima kredit olgan, avval kreditdan foydalangan, u kredit tarixini yomon qilib qo'ygan, ya'ni to'lamasdan yoki qandaydir bir holatlar bo'lib, kredit tarixi yomon bo'lib qolgan bo'lsa, unda kredit olishligi imkoniyati bo'lmaydi. Sababi banklar o'sha to'lovga qobiliyatliligi, o'sha kredit tarixlarini o'rganadida, ichki kredit siyosatiga asosan. O'shunga asosan o'rganganda, kredit tarixi yomon bo'lib qolsa, u ya'ni
mijozli ya ishonchli ishonchsiz mijoz deydi-yu, ishonchsiz mijozlar qatoriga ketib qoladi. Demak 3 yildan keyin yana qayta 3 yildan keyin bu narsa yechiladi, keyin qayta imkoniyat qisqa bo'ladi.